Dostlar, ushbu video Alloh rizosi uchun tayyorlangan. Like bosib, videoni tarqalishiga sababchi bo'lishingiz mumkin. Agarda biz Qur'oni Karim oyatlariga yaxshilab nazar solsak, u yerda hayratga soluvchi oyatlarga duch kelamiz. Xuddi bu oyatlar 1500 yil ilgari emas, balki bugun nozil bo'lganday. Misol uchun, Baqara surasi 155-oyat. Biz bu oyatni ko'p marotaba o'qiganmiz. Ammo ma'nosiga yaxshilab e'tibor bermaganmiz. Agarda ma'nosiga yaxshilab e'tibor bersangiz, qarang, bugungi kunimizga juda ham mos keladi. Bu oyatda Alloh bizga shunday deydi. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Albatta sizlarni sinaymiz. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'li oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin iloyim. İnşallah. Biz nimalar bilan sanalamiz? Bilasizlarmi do'stlar? Hozir oyat davomida hammasini bittama-bitta aytiladi. Sizlardan iltimos, har biriga yaxshilab diqqat eting. Albatta sizlarni sinaymiz. Bir oz xavf va ochlik bilan. Endi hozirgi kunimizga nazar solaylik. 2020-yilda vabo kasalligi qo'rquvi manaman degan dunyo podshohlarini ham o'z uyiga qamab qo'ydi. So'ngra esa ochlik bilan. Hammamizga ma'lumki, karantin muddatida ko'p oilalar ochlikka duchor bo'lishdi. Tashqariga chiqa olmaslik sababidan uylarida och o'tirishdi. So'ngra sizlarni mol-mulkingiz ila sinaymiz. Pandemiya davrida qanchadan qancha shirkatlar yopilib ketdi. Ko'p insonlar bankrot bo'lishdi. So'ngra jonlaringiz ila sinaymiz. Barchamizga ma'lumki, vabo kasalligi bir necha insonning o'limiga sababchi bo'ldi. Bir nechtamiz yaqinlarimizni yo'qotdik. Ota-ona, aka-uka. So'ngra mevalarga nuqson yetkazish bilan sinaymiz. Hammamizga ma'lumki, bir necha davlatlarda dehqonchilik umuman o'xshamadi. Mevalar narxi qimmat bo'lib ketdi. Va oxirida Alloh shunday deydi: "Va sabrlilarga xush xabar ber." Oyatning to'lig'i quyidagicha. Albatta sizlarni bir oz xavf va ochlik bilan, mol-mulkka, jonga, mevalarga nuqson yetkazish bilan sinaymiz va sabrlilarga xush xabar ber. Ular o'zlariga musibat yetganda, albatta biz Allohnikimiz va albatta biz unga qaytguvchimiz deganlaridir. Alloh bizni sabr qilguvchilardan qilsin.